Samarqand viloyati Paxtachi tumanida bir guruh shaxslarning Navoiy kon metallurgiya kombinatiga qarashli Qora Qo'ton konidan o'g'irlangani gumon qilingan oltin toshlarni qo'lbola tegirmonida maydalayotganiga guvoh bo'lgan uchastka noziri do'pposlangan. Guvohlarning ozodlikka aytishicha, hodisa 31 may kuni Paxtachi tumanining Toma mahallasida ro'y bergan. Tafsilotlari bilan Hurmat Bobojon. Toma mahallasi uchastka noziri Sardor Mamatqulov ozodlik bilan suhbatda 31 may kuni elektr tarmoqlardan noqonuniy foydalanilayotganini aniqlash bo'yicha uyma-uy yurilganda, hovlilardan birida noma'lum odamlar oltin toshlarni tegirmonda maydalayotgani ustidan tushib qolishgan. Ijro, majburiy ijro boryapti. Uyga kirgizmay janjal qilyapti, meni chaqiryapti aka. Men keyin boryapman, o'sha yerda ana baqir chaqir, qo'liga nimadir olib bolalarni qo'yapti-da. Orada men ham yiqilib tushyapman shu yerda. Shu tegirmondan chiqarayotgan bo'lganda, noqonuniy ravishda boyagi nimaga ulab olib, elektr energiya bo'yicha-da. Voqea guvohi bo'lgan 40 yoshli Akbarjon Shomurodov uchastka noziriga tashlanganlar Qoraqo'ton konidagi oltin toshlarni o'g'irlovchilar bo'lgani. Ular uni o'ziga ham o'lim tahdidi qilishganini aytdi. Uchastka noziri Sardor qo'llari sinib kecha gips bo'lib o'tirgan ekanda. Tillochilar urushgan-a, tillochilar. Ha. So'yib ko'mib yuboramiz, hech kim topolmaydi seni deb aytishdi-da shu ham. Nima uchun? Nimaga bunaqa tahdid qilishyapti sizga? Sendida Toshkentga ma'lumotlar sotyapsan dedi. Qanaqa ma'lumot? Qilayotgan ishimizni. Shu tog'da ishlaydi o'g'irliklar, Qoraqo'ton oltin konida bo'layotgan o'g'irliklar sendida vazirlik Toshkentga sotyapsan dedi. Bizlar nonimizni yarimta qilyapsan dedi-da. Siz ularni tanidingiz, taniysizmi? U bittasini taniyman uni. Keyin Paxtachi ichki ishlar bo'limiga murojaat qilgandim. Ular arzam qabul qilishmadi. U yerga bor, bu yerga bor dedi. Uchastkaga uchrashdi dedi. Borib uchastkaga bilan uchrashsam, uchastkaga xonasida qo'li gips, boshi baylangan holatda turgan ekan. Ha, nima gap dedim, aytmadi. Keyin orqa borotdan eshitsam, shu tillochilar urib qo'llarini sindirib tashlagan ekanda. Qanaqa qilib o'g'irlashadi buni? Masalan, qo'riqchilar bor-ku u yerda, qo'riqlansa kerak davlat shaxtalari. Yo'q, garajdagi qo'riqchilar bor, endi ular bilan kelishsa kerak-da. Og'zini yopib ketadi, og'zini. Davlat shaxtalar og'zini yopib ketadi, bir odamlar borib ochib oladi-da. Keyin shaxta anonusini rudani urib olib, olib kelishadi qishloqqa. Tegirmondan o'tkazib, maydalab, unday qilib chiqarib, keyin suvda yuvib olishadi-da. Grammini 45 dollardan sotib ekan, 45 dollardan. Samarqand viloyatining Paxtachi tumanida davlat konida ruda toshlarini o'g'irlovchilar ko'paygani haqida ozodlik ilgari ham xabar bergan edi. Ishsizlik yuqori bo'lgan Paxtachi tumanidagi ruda o'g'irligi tizimli yo'lga qo'yilganini aytadi Akbarjon Shomurodov. Kamida bu qishloqlarda 80% shug'ullanadi, kamida 80%. Hammasini uyida tegirmoni bormi? Yo'q. Masalan, 10 ta hovlida bitta tegirmon bo'lsa, shunga ichishadi-da. Keyin bitta hovlida moyka bo'ladi, yuvib olishdi onini. Ozodlik oltin o'g'riligiga guvoh bo'lgan uchastka nozirining do'pposlangani, yana bir shaxsga esa o'lim tahdidi qilingani yuzasidan Samarqand viloyati Paxtachi tumani ichki ishlar bo'limiga bog'landi. Ular bu holat tekshirilayotgani va bu borada hozircha izoh berolmasliklarini aytishdi. 3 oy avval Samarqand viloyati Paxtachi tumanidagi Navoiy kon metallurgiya kombinatiga qarashli oltin konini qo'riqlayotgan militsiya xodimi bosqinchilar tomonidan do'pposlab o'ldirilgani haqida Ozodlik xabar bergan edi.